Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Uyg'ur olim va tadqiqotchilar yig'ilish o'tkazdi. Xitoyning chet ellarning telefon sistemasiga bosib kirib, Uyg'urlarni nazorat qilganligi oshkorlandi. Xitoyda cho'shq go'shining bahosi tez sur'atda o'rlamoqda. Turkiya Cumhuriyet Reislik Kütüphanesi oktyabrda ochildi. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Dünyanın hər qaysı yerlərdə özünün kəsb sahəsində utuq qazanğan Uyğur alim və tədqiqatçılar qatılğan yığılış 5 sentyabr Türkiyə Çanaqqale 18 Mart Universitetinin Teoriya Kültür Mərkəzində elib verildi. Yığılış Türkiyə İstiqlal Marşı və şəhidlərə hörmət bildiriş bilan başlanğan olub, Mevlana usulu oynaldı. Yığılışda NASA'da xizmət qılğan alim Erkin Sidiq astronomiya toğrusida, Amerika Massachusetts Universitetida xizmət qilgan və dünyanın tunji muzeyini kilonlagan doktor Maya Mitalipova hücayr toğrusida, Dünya Uyghur Qurultayının icroiya raisi Ömer Qanat Amerika və Xitayning strategik məsələlərini, Məmtimin Əla Xitayning Uyğurlarga yürgüzüyotgan siyasətini, Abdüşkür Abdurshid kompüter to'g'risida va Farhod Mahmadiy chet eldagi Uyg'urlar to'g'risida to'xtaldi. Oxirida qatnashuvchilarning savoliga javob berildi. Erkin Osiyo radiosi xabarida Reuters agentligining xabar qilishicha, Xitoy hukumati uchun ishlaydigan hakkerlar bir qism davlatlarning telefon uchur aloqa to'riga bosib kirib, O'rta Osiyo va Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlarida sayohat qilayotgan Uyg'urlarning harakatini nazorat qilgan. Bu hakkerlik hujumlarini tekshirayotgan muhim manbalarning bildirishicha, Xitoy hukumatiga bog'lanishli bo'lgan bir qancha guruh hakkerlar Turkiya, Qozog'iston, Hindiston, Tailand va Malayziya qatorliq davlatlarning telefon aloqa sistemalariga bosib kirib, Xitoy hukumatining yuqori darajalik diplomatlar va chet el harbiy amaldorlari qatorliq yuqori darajalik shaxslarga qaratgan keng ko'lamlik internet josuslik harakatining bir parchasi bo'lish bilan birga Uyg'urlarning harakatini nazorat qilish uning eng muhim vazifasi ekan. Amerika Isroiliya turbi xatarlik shirkatining tadqiqotchisi Ahmet Sarper Reuters qilgan so'zida Xitoy hakkerlarning telefon sistemalariga hujum qilish orqali ma'lum kishining telefon uchur aloqalarini, u kishining o'rnini ko'rib turish bilan birga uning atrofidagi do'stlarining kun bo'yi qaysi telefon aloqa munoriga bog'lanib turganligini bilalaydi ekan. Xitoy hakkerlarining bu davlatlardagi qaysi telefon sistemalariga hujum qilganligi oshkorlanmagan. 2 kun oldida Xitoy hakkerlarining Uyg'urlar qo'llanayotgan Alma va Android telefonlariga so'qinib kirib, ularning telefonlaridagi uchurlarni o'g'irlaganligi oshkorlangan edi. Xitoy hukumatining chet ellardagi Uyg'urlarni nishon qilgan bu keng ko'lamli josuslik harakati navbatda Uyg'urlarning diqqatini qo'zg'ayotgan jiddiy masalaning biri bo'lib qoldi. Xitoy Ezgilik Ministerligining e'lon qilishicha, Xitoyda cho'shq go'shining to'p bahosi bir haftada 11% o'sib, o'tgan yildagi o'xshash oyning bahosi qaraganda 52.3% o'sgan. Cho'shq go'shining bahosi yil beshida avval tushib, orqadan o'sgan bo'lib, 8-oyda biroqli yuqori ko'tarilgan. Xitoyda cho'shqlarning bunday tez o'sishining asosiy sababi Afrikadagi cho'shq kasali va Amerika bilan bo'lgan savdo urushi hisoblanadi ekan. Amerika tamojining 20% yuqori ko'tarilishi bilan cho'shq go'shining bahosi o'rlagan. Xitoy o'zi dunyodagi eng chong cho'shq beqish va iste'mol qilish davlati bo'lib, Yevropa 2-chi, Amerika 3-chi o'rinda turadi ekan. Xitoy 2014-yildan boshlab Amerikadan import qiladigan cho'shq go'shini ozlatgan bo'lib, savdo urushidan keyin texnik ozlatgan. Amerika tamojining bejini yuqori ko'targandan keyin Xitoyning bozor ehtiyoji qarata Braziliya qatorliq boshqa davlatlar ham cho'shq go'shining bahosini biroqli o'stirib o'tgan. Cho'shq go'shi Xitoyning yemak-ichmak sohasiga qattiq ta'sir ko'rsatadigan bir soha bo'lib, Xitoy bozorining KPI'ni o'stirib, zanjirsimon holatda Xitoy pulining paxallashiga ta'sir ko'rsatadi ekan. Ankara Boshtepe rayonida joylashgan Cumhur Reislik Kütüphanesi oktyabrda keng xalq ommasiga ochilgan bo'lib, Cumhur Reis Recep Tayyip Erdo'g'an kütüphanening ochilish marosimiga qatnashdi ekan. Kütüphaneda 1.500.000 dona bosma asar, 500.000 dona qarorlik nashr afkor bo'lib, asar soni 5 millionga chiqarish nishon qilingan. Va Turkiyaning eng chong kütüphanesi bo'lish alohidaligiga ega bo'lgan bu kütüphanening ochilish marosimi uchun ta'tir sanoq boshlangan bo'lib, kütüphane har kuni 24 soat mulozimat qilish, kichik bolalar uchun ayrim bo'limlar hozirlangan ekan. Cumhur Reislik bayonotchisi İbrahim Kalin bu vaqtda bergan bayonotida Cumhur Reislik Kütüphanesi ilm, kültür, san'at va mafkura merosini namoyon qilib, dunyoning oldin qatoridagi kultur va madaniyat asarlarini o'z ichiga olganligini, Turkiyaning dunyoga ochilgan darvozasiga aylanganligini bildirib, 5 yoshdan 10 yoshgacha, 10 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan o'smir guruhlari uchun ayrim asar bo'limi qurilgan. Zamonaviy, o'zgacha loyihasi va ichidagi asarlarning sarxilligi nuqtasidan Turkiyada tunjisi bo'lish salohiyatiga ega bu qurilish kütüphane kulturini bir baldoq yuqori saviyaga ko'tarishni nishon qilgan. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga emanet.